Markaziy bank yangi kupyura chiqarish rejalashtirilayotganligini tasdiqladi. Biroq uning qachon chiqarilishi, aniq sanasi noma'lum. Yanvar oyi boshida Markaziy bank 2018-yilgi vazifalar qatorida mayda kupyuralarni bosqichma-bosqich tangalarga almashtirish va yirikroq nominaldagi banknotlar chiqarishni sanab o'tgan edi. Mart oyi o'rtalarida Senat 50, 100, 500 so'm nominaldagi yangi namunadagi tangalar, shuningdek 200 so'mlik yangi tangani chiqarish taklifini ma'qulladi. Biroq banknota haqida so'z yuritilmagan. Shu munosabat bilan Spot internet nashri Markaziy bankga murojaat qildi va Markaziy bank raisining birinchi o'rinbosari Timur Ishmetovdan javob oldi. Javobda 2018-yil davomida yirikroq nominaldagi banknotani muomalaga chiqarish rejalashtirilayotganligini ma'lum qilgan. Unda shuningdek o'rnatilgan tartibga ko'ra banknotlar namunalari va ularning dizaynlari Oliy Majlis Senati kengashi bilan muvofiqlikda Markaziy bank tomonidan tasdiqlanishi, yangi kupyurani chiqarish bir qator tashkiliy texnik tadbirlarni amalga oshirishni talab qilish ta'kidlandi. Markaziy bank ayni paytda yangi kupyuralar chiqarishi aniq sanasi ma'lum qila olmasligi ta'kidlandi. Muddatlar aniqlanganda mazkur ma'lumot Markaziy bank rasmiy saytiga joylashtiriladi.